Assalomu alaykum futbol ihlosmantlari. E'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real Futbol kanali. Ayni paytda mana shu rolikka like bosayotgan barcha obunachilarimiz va tomoshabinlarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirgan holda bugungi dasturimizni boshladik. Alaba La Liga granti bilan kelishuvga yaqin. Bavariya va Avstriya milliy jamoasi himoyasi David Alaba faoliyatini Real klubida davom ettirishga yaqin deya xabar bermoqda Marca. Manbaning yozishicha Alaba Bavariyaning shartnomani uzaytirish borasidagi so'nggi taklifni ham rad etgan va Real bilan muzokara o'tkazib kelishuvga erishishga yaqin kelgan. Futbolchi faoliyatini Madridda davom ettirishni istayotgani Real bilan muzokaralarning tezroq ijobiy yakunlanishini ta'minlashi mumkin. Avvalroq futbolchi uchun Pozra, Chelsea, Real va Barcelona kurash olib borayotgani haqida xabar qilingandi. Alaba Madrid klubiga 2021-yilning yozida erkin agent sifatida kelib qo'shilishi kutilmoqda. Ma'lumot uchun David 2020-2021 mavsumda Bundesligada 9 o'yin o'tkazib bitta golga mualliflik qilgan. Eslatib o'tamiz, kommentariyda yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Futbol sizga omad tilaydi. Zidan Atletico'ga ustun jihatlardan foydalanishga to'sqinlik qilishimiz kerak. Real bosh murabbiy Zinedinzdan La Liga'ning 13-turdan o'rin olgan Atletico'ga qarshi o'yin oldidan o'z fikrlarini bildirdi. Simeone har kimda o'ziga xos xatti-harakatlar bor. Men boshqa odam bo'la olmayman. Murabbiylikka o'qiyotganimda menga doim o'zing bo'lishing kerak deb aytishardi. Har bir murabbiyning o'ziga xos kamchiliklari va fazilatlari bor. Simeone fantastik murabbiy. Atletico bizning raqobatchimiz, ularga ustun jihatlardan foydalanishga to'sqinlik qilishimiz kerak. Ko'pchilik Atletico uzoq vaqt davomida yaxshi natijalarga erishib kelayotgan jamoa ekan haqidagi fikrlarga qo'shiladi. Biz o'z harakatlarimizga, o'yinga bo'lgan yondashuvimizga e'tibor qaratamiz. Meni eng ko'p qiziqtiradigan jihat shu deya Zidanning so'zlarini keltiradi klub rasmiy sayti. Real Atletico bahsi 12-dekabr kuni bo'lib o'tadi. O'yin Toshkent vaqti bilan 1:00 da boshlanadi. Borussiya yozda Hollandni Angliya Premier Ligasi klublaridan biriga sotishi mumkin. Dortmundning Borussiya klubi hujumchisi Erling Holland kelasi yilning yozda Angliya klublaridan biriga o'tishi mumkin. Bu hafta Daily Mail xabar tarqatdi. Manba ko'ra Norvegiyalik futbolchining xizmatlariga Manchester United va Manchester City jamoalari qiziqish bildirishmoqda. Shu bois Borussiya Erlingni 2021-yilning yozda sotishi mumkin. Chunki 2022-yilda Hollandning shartnomasida 70 million euro miqdorida badal puli kuchga kiradi. Dortmundliklar esa 20 yoshli futbolchining transferidan 100 million euro miqdorida daromad olishmoqchi. Borussiya Hollandni 2020-yilning yanvar oyida Salzburgdan 20 million euroga sotib olgan edi. U qora sariqlar safida 32 ta o'yinda maydonga tushib, 33 ta gol urdi va 6 golga uzatma berdi. Transfer market hujumchini 80 million euroga baholagan. Holland 2020-yilda Yevropaning eng yaxshi yosh futbolchisi sovrini Golden Boy'ni qo'lga kiritdi. MU va Juventus klublari Pogba va Ronaldo'ni o'zaro almashishi mumkin. Manchester United yarim himoyasi Paul Pogba Juventusga qaytishi mumkin. The Independent tarqatgan xabarga ko'ra, Kessie Senora fransiyalik futbolchini qo'lga kiritishning turli variantlarini ko'rib chiqmoqda. Birinchidan Juventus Pogbani hujumchi Cristiano Ronaldo'ga almashtirish mumkin. Klub ushbu variantga qarshi emas. Chunki Juve Portugaliyalik futbolchi bilan jamoaviy o'yin qura olmayapti. Bu narsa Mauricio Sarri paytida juda sezildi. United vitse-prezidenti Ed Woodward esa anchadan buyon Ronaldo bilan shartnoma imzolashni istamoqda. Ikkinchidan Juventus Pogbani qo'lga kiritish uchun MU'ga Paulo Dybala'ni ham taklif qilishi mumkin. Argentinalik futbolchi turnirlar safida yetarli o'yin amaliyotiga ega bo'lmayapti. Ammo Dybala'ning o'zi Unitedga o'tish istagini bildirmayapti. Avvalroq United o'yinchi almashtirish variantiga qiziqish bildirmayotgan edi. Ronaldo'ning rejaga kiritilishi vaziyatni o'zgartirishi mumkin. Isco Real'ni tark etmoqchi. Real yarim himoyasi Isco'ning kelajagi noma'lumligicha qolmoqda. Ma'lumotlarga qaraganda 29 yoshli futbolchi qirollik klubini tark etmoqchi, ammo unda birorta ham taklif yo'q. Avvalroq Real Isco'ni 60-70 million euroga sotish mumkinligi haqida xabarlar tarqalgan edi. Shuningdek, qaymoqliklar ispaniyalik futbolchini Inter yarim himoyasi Christian Eriksenga almashish mumkinligi haqida ham xabarlar paydo bo'lgandi. Bundan tashqari Isco'ga da'vogarlar sifatida Sevilla ham tilga olingandi.
Isko 2013-yildan buyon Real sharafini himoya qiladi. Uning klub bilan shartnomasi 2022-yilga qadar tuzilgan. Futbolchi joriy mavsum La Liga dorasida 8 o'yinda maydonga tushdi. Juventus Liverpulliklarning taklifiga rad javob berdi. Turinning Juventus klubi Angliyaning Everton jamoasining futbolchi almashtirish borasidagi taklifiga rad javob berdi deya xabar bermoqda Calcio Mercato. Everton Bianconilar yarim himoyasi Adrien Rabiotga qiziqish bildirgan. Evaziga esa ular keksa Sinoraga o'z futbolchisi Luka Dinni taklif qilgan. Biroq Juventus Evertonning ushbu taklifiga rad javob berdi. Jamoa bosh murabbiyi Andre Pirlo fransiyalik futbolchiga ehtiyoj sezishini bildirdi. Emil Sancho bilan shartnoma imzolayaptimi? Sky Sport portalining tarqatgan ma'lumotiga qaraganda, Angliyaning Manchester United klubi Borussia futbolchisi Jadon Sancho bilan shartnoma imzolashga yaqin turibdi. Mankunaliklar 20 yoshli angliyalik futbolchi bilan shartnoma imzolash uchun Jack Grealish va James Madisonlarning transferidan voz kechishga qaror qildi. Xabarda aytilishicha, qizilvistlar Borussia talab qilayotgan 120 million funtdan to'lab berishga tayyor. Inter rahbariyati Conte borasida yakuniy qarorga keldi. Italiyaning Inter klub rahbariyati jamoa bosh murabbiyi Antonio Conte'ning kelajagi borasida yakuniy qarorga keldi. La Gazzetta dello Sport nashrining tarqatgan ma'lumotiga qaraganda, Nerazzurri rahbariyati 51 yoshli mutaxassisni iste'foga chiqarish niyatida emas. Eslatamiz, Yevropa Chempionlar Ligasining guruh bosqichida Inter, Shaxtyor, Borussia va Real klublardan keyin 4-chi pog'onani egallab, Yevrokuboklar bilan xayrlashdi. Inter Italiya A seriyasida 13 turdan so'ng 2-chi o'rinda ketmoqda. Real rekord transferga tayyor. Real rahbariyati Juventusning yetakchi himoyasi Matthijs de Ligt'ning transferini sotib olishga tayyorligini bildirdi. Turinliklar Niderlandiyalik futbolchining badal pulini 150 million euro miqdorida belgilagan. Biroq bu summa 2022-yilning o'zida kuchga kiradi. Ungacha tomonlar o'zaro kelishib olishi mumkin. Qirollik klubi Matthijs de Ligt'ni jamoada so'nggi mavsumni o'tkazayotgan Serxio Ramosga munosib o'rinbosar bo'lishiga ishonmoqda. Ramosning o'z rahbariyat bilan yangi shartnoma bo'yicha kelisha olmayapti va yozda manfaatli kelishuv taklif qilayotgan jamoalardan biriga o'tish kutilmoqda. Holland Barsaning yangi yetakchisi bo'ladi. Barcelona klubi yozda Borussia hujumchisi Erling Hollandni transfer qilib, uni yangi yetakchiga aylantirishni rejalashtirmoqda. Ma'lumki, Norvegiyalik futbolchining shartnomasida 2021-yilning iyunida kuchga kiradigan band bo'lib, unga ko'ra hujumchiga xaridor bo'layotgan klublar 75 million yevro evaziga Hollandni transfer qilishi mumkin. Barcelona Luis Suarez ketgandan keyin yangi hujumchi olmadi. Messi ham yozda ketib qolishi mumkin. Shuning uchun ham Kataloniyaliklar hujum chizig'ini tubdan yangilamoqchi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.